Bizga вообще farqi yo'q. Kechasimi, kunduzimi, qachon ish qilgimiz kelib qolsa, shunaqa ish qilib tashlayveramiz dedi er-xotin. Bizga moshpres kelganida kechadan oldingi kuni uni hovliga kirgizib oldik amallab. Men aravada xo'jayinim bilan qo'lda tashadilar. Qo'ylarimiz uchun olib keldik. Xudo xolasa qishda yeb semiradi. Somondan chiqarib olamiz. Somonimiz ozgina qolganda shu tomdagi bor yo'g'ini sidirib hammasini qoplaga joyladik. Qolganini hovliga tushirganlarimizdan tez tomga chiqarib tashlamasak, ertagingda yog'ingarchilik boshlansa yomg'ir tagida qolib ketadi deb. Kech bo'lishiga qaramasdan xo'jayinim ishdan kelganlaridan keyin yenglarni shimarib shunaqa ish qilishga kirishib ketdik. Qizimni qaynatamlarning qo'llariga topshirdim. Adajon amallab endi ushlab turing, shuni tomga chiqarib olmasak bo'lmaydi. Kunduz kuni men uy ishlari bilan, o'g'lingizlar ko'chaga ishga ketadilar, o'zingiz ko'ryapsiz, vaqt bo'lmayapti. Shuni hozir yarim soat, 1 soatda amallab tomga chiqarib tashlaylik desam, shomdan keyin ish qilmanglar, nima keragi bor, kunduz kuni qilasizlar, shanba, yakshanba dam olgan kunlari dedilar. Yo'q, shanba, yakshanba kuni beton qo'yishimiz kerak, ishlar ko'p, shuni endi shanba, yakshanba kunga ko'chirmasdan kechroq bo'lsa ham qilib qo'ya qolaylik deb kechqurun soat mana shu 9:30 da ishga kirishib ketdik. Unaqa ko'p vaqtimiz ketmadi. Yarim soat 40 minutlarda yarmini chiqarib bo'ldik, chunki rosa ham qizim yig'lab tashlaydi, qaynatam oxiri urishib berdilar. Qizinglarga qaranglar, uxlatinglar, uyqusi kelyapti. Bu meni uxlatmaguncha o'zi uxlamaydi shekilli, men uxlata olmayman, men eplolmayman, keling dedilar. Keyin xo'jayinim mayli yarmini bo'lsa ham chiqarib bordik. U endi Ominaxonni uxlata qoling, bora qoling, men ham charchadim, siz ham charchadingiz. Qolgan ertaga chiqaramiz dedilar. Shu bilan ishimizni to'xtatdik. Qolganini ertaga davom ettiramiz. Sizlarga bo'lsa xayrli tun.